Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda isitmalarning turlarini o'rganib chiqdik. Bugungi darsimizda turli isitmalarning belgilari. Qonga zarar beruvchi isitmaning belgisi bu yuz va ko'zlardagi qizarishlar dedi muallif. Bu turdagi isitmani davolash odatda qon chiqarish bilan, ya'ni hijjoma orqali balki fas turdagi qon chiqarish usuli va turli nordon bo'lgan damlamalarni qabul qilish bilan bo'ladi dedi. Demak, insonning yuzi qizarib turganini ko'rsak, ko'zlarigacha bu holatni biz ba'zi qon bosimi yuqori kishilarda ko'ramiz. Yuzlardagi shu qizarishlar va aynan qon bosimi yuqori kishilarga mana shu hijoma qilish tavsiya etiladi va bu turdagi isitmani davolashda ham mana shu qon chiqarib davolash va nordon turdagi damlamalarni qabul qilish bilan bo'lar ekan. Safro tufayli kelib chiqadigan isitmaning belgilari odatda yuzning sarg'ayishi, uyqusizlik, safro bilan qayt qilish va og'izdagi taxir tam hisoblanadi. Bu turdagi isitmani odatda olxo'ri kabi mevalarning qiyomi hamda nordon turdagi go'shtli taomlar bilan davolanadi dedi muallif. Qaysi bir holatdagi bemor o'zida kuchli isitmani yoki kuchli aniqrog'i chanqoqni his qilsa, bunday holatda unga ko'kimtir, ya'ni hali xomroq bo'lgan ko'k rangdagi qovunlarni berish tavsiya etiladi. Shuningdek, sut, no'xat va portulak urug'ini berish kerak bo'ladi dedi. Portulak bu semiz o'tga ko'proq to'g'ri keladi. Ha, bizdagi semiz o't hisoblanadi. Tanani shunday holatda bo'shashgan holatga olib kelish uchun odatda xiltlarning suyuqliklarning kelishini ta'minlaydigan damlamalar qo'l keladi. Ushbu barcha belgilar agar kuchli bo'lsa, bu belgilarni ichida aynan uyqusizlik kuchlilik qilayotgan bo'lsa, bemorning burniga binafsha gulning moyini tomizish tavsiya etiladi. Agar aqliy faoliyati sustlashgan bo'lsa, bemorga tovuq sho'rvasi berish kerak bo'ladi. Agar kasallik cho'zilib ketsa, ya'ni isitma muddati uzoq vaqt davom etib qolsa, bunday holatlarda safroni chiqarish uchun, haydash uchun ravochdan foydalanish kerak. Ravochdan bo'lgan bir majun mikstura deyilgan mana shu, demak, aralashmadan foydalanish kerak bo'ladi dedi. Qachonki kasallik yaxshilanish tomonga yaxshilansa, unda issiq vanna tayyorlash kerak va bemorga qo'zi go'shtidan bo'lgan taom yedirish kerak dedi. Buni izoh bersak, tibbiy nuqtai nazardan kasallik asosiy qismi o'tib, tuzalish arafasiga kelayotganda rekonvalesensiya bosqichida, tuzalish arafasida, demak, qo'zining go'shti bemorga ancha kuch bag'ishlay qiladi. Balg'amni jarohatlaydigan, balg'amdan kelib chiqadigan isitmada bu chanqoq bo'ladi. Insonning teri rangi kul rangga kiradi va bemorni
biraz qaltiroq tutadi. Ushbu qaltiroqni qayt qiluvchi vositalar bilan davolasa bo'ladi. Bemorga iliq yoki issiqroq bo'lgan suvni biror bir asalli sirka bilan aralashtirilgan holatda bersa bo'ladi. Mana shunga berib-berib bemorni qayt qildirib yaxshilash kerak bo'ladi deydi. Shu bilan birga tanani turli xil bo'shashtiruvchi, ich suruvchi huqnalar bilan tinchlantirish kerak bo'ladi. Kasallikning eng so'nggi bosqichlarida turli xil kassiya o'simligidan bo'lgan miksturalardan foydalaniladi. Kassiya bu xiyor shambar deb oldingi darslarda ham o'tgan edik. Shu xiyor shambardan foydalaniladi. Bemorni albatta nordon tovuq go'shti va bo'yoqdor mahsar bilan demak taomlantirish kerak. Demak, mana ko'rib turibmizki, bunday holatlarda bemor tuzalish arafasiga kelganda xiyor shambar berildi va bemorga shuningdek nordon tamdagi tovuq go'shti va bo'yoqdor mahsar. Mahsar bu yana zarangza guli kashfa ham deyilar ekan. Cartamus tinctorius saflor krasilni. Mana shu mahsulotlar bilan taomlantirish kerak ekan. Taloqni jarohatlaydigan isitma turi, bu yerda aynan taloq deyilmoqda, aynan savdoiy bo'lgan isitma turida bemorning yuz terisi biroz oqimtir. Xuddi o'likni yuziga o'xshashdek rangga kira boshlaydi. Peshobi ham shunday oqimtirlashadi va haddan ziyod uyquchanlik paydo bo'ladi. Kasallikning boshlang'ich bosqichida isitma vaqtida peshob xuddi arpa damlamasiga o'xshab ketadi. Demak, peshobning rangi o'zgaradi. Bunday holatlarda eng yaxshi taom davo uchun bu turdagi isitmada bu namlikni ketkizish va uyqu. Demak, bu holatdagi isitmada bemor uchun tanadan namliklarni ketkizish, bu degani terlatish bo'lsin, peshoblarni haydash bo'lsin va yaxshi uyqu. Inson tanasi uyquga tortyaptimi? Yetarli miqdorda uyqu berish kerak degan ma'no kelib chiqmoqda. Sifat va miqdor jihatidan eng yaxshi taom bu shunday suyuqlikki, bir yuqorida aytilgan mahsulotlardan bir unsiyasini va yarim unsiya shakardan iborat bo'lgan demak suyuqlikdir. Unsiya bu shunday bir birlik, og'irlik birligi taxminan 27,5-28 demak gramga teng. Bu yerda o'sha redaktor o'zlarini demak qayd qilib qo'yganlarki, mana shu unsiya shunga teng deb, demak 28 gram atrofidagi yuqorida aytib o'tilgan mahsulotlardan va shuni yarmi 15 gramga yaqin 14 gram shakar qo'shilgan mahsulotni berish tavsiya etiladi deyilmoqda. Shuningdek tanadan suyuqlikni turli xil giyohlar bilan damlamalar bilan chiqarib yuborish kerak bo'ladi. Bemor inson uloq, ya'ni echkini bolasi uloqning go'shini xom holatda iste'mol qilish kerak deyilgan. Yangi tutilgan baliq hamda ba'zi bir bulg'or qalampiriga o'xshagan mahsulotlarni, mevalar, sabzavotlarni iste'mol qilish kerak deyilgan. To'g'ri, bu yerda o'ylab ko'rish kerak, nega endi xom holatda. Xom demak go'shtni iste'mol qilish juda qiyin, hazmi ham qiyin, lekin bu yerda mana shunaqa tavsiya berilmoqda. Endi bilamiz, o'zimiz ham mana shu murch, qalampir qo'shilgan va
mana shunday uloq go'shtdan bo'lgan taomlar insonni qizdirib terlatadi va bu terlashlar o'sha suyuqlikni tanadan chiqib ketishini ta'minlaydi. Shu orqali balki turli xil isitmadan demak hosil bo'ladigan zaharli moddalar ham, chiqindilar ham chiqib ketar ter orqali. Ushbu isitma turida odatda bosh aylanish kuzatiladi deyiladi. O'ziga xoslik tomoni sariq isitmada shuki odatda u bir kun davom etadi. Ertasi kun bo'ladigan isitma odatda bu bezgak isitmasiga tegishli deydi. Ya'ni sariqlik tufayli sariqlik bilan kechadigan isitma odatda bir kun davom etadi. Bezgak isitmasi esa 2 kun, ya'ni 3 kunligi ham bor, bu yerda hozir qo'shimcha qilish kerak. Demek bir necha kun davom etadigan turi ham bo'ladi dedi. Taloqdan yoki savdodan bo'ladigan isitma esa odatda u ham bir kun davom etadi. Agar u bir necha kun, yana qo'shimcha 2 kun davom etadigan bo'lsa, bu odatda qaytalama isitma, qaytalovchi isitmaning bir turi hisoblanadi. Balg'amdan bo'lgan isitmaga kelsak, u odatda har kuni bo'ladi. Har kunlik isitma bo'ladi bunda. Barcha isitma turlari boshlang'ich davrida qayt qiluvchi vositalar bilan davolanish kerak. Keyinchalik qolgan qismi yuqorida aytilgandek deyilmoqda. Demak, har qanday isitma turida qayt qilish bilan davolash tavsiya etilmoqda. Hozirgi zamonaviy tibbiyotda bu narsani balki ba'zi tabiblar, shifokorlar inkor qilishi mumkin. Nega bemorni qayta-qayta qayt qildirishga majbur qilish kerak? Boshqa yengilroq vositalar yo'qmi deyish mumkin isitma vaqtida. Bu yerda shuni aytish kerakki, ba'zi holatlarda oshqozondagi ortiqcha xiltlar isitmani ushlab turilishiga sabab bo'ladi. Ulardan qutulish esa isitmadan tezroq qutulishga yordam berar. Bu shunday bir fikr mulohaza. Qolaversa bu chiqindilar, oshqozon ichakdagi shilliqlar, shiralar, bulardan qutulish, suyuqlikdan ham qutulish, bu toksin zaharlardan ham qutulish. Shu bilan birga biz yana terlatish va huquqna qilishlar orqali ham qo'shimcha tanqiya usullaridan foydalanishimiz juda sodda va to'g'ri yo'l bo'ladi. Biroq agar isitma asosiy inson a'zolarini jarohatlasa va yo'tal bilan kechsa, doimiy qaltirashlar, ishtahaning yo'qolishi, terlash va umumiy holsizlik bilan kechadigan bo'lsa, bunday holatda bemorga arpa, demak, qaynatmasini yuqori miqdorda berish kerak deyilgan. Demak, har doim ham qayt qildirish to'g'ri bo'lmaydi. Bemorni ahvoli og'ir bo'lsa, ichki a'zolari bilan jarohatlanish va yo'tal, kuchli qaltiroq, ishtahani yo'qligi, terlash kuchli, o'tkir, juda holsizlik kuchli holsizliklar bo'lganda unga shu arpa damlamasini berish kerak bo'lar ekan. Agar bemorda kuchli chanqoq bo'lsa, unga kamfiradan iborat bo'lgan dori vositalarini berish kerak. Agar unda yetarlicha kuchi bo'lsa yoki bo'lmasa, unga demak, ortiqcha bermaslik kerak. Berish shart emas bularni. Agar bemor tez-tez issiq vannalar qabul qilsa va toza havo kirib turgan xonada qolsa, u uchun yaxshi bo'ladi. Demak, bunday bemorlarga toza havo almashib turgan havosi bo'lgan xonada bo'lish va issiq vannalar qabul qilish tavsiya etilar ekan. Endi savol tug'iladi, albatta bu yerda ko'pchilikda o'zi isitmalagan bemor bo'lsa, bunga qanday yana issiq vanna tavsiya qilishimiz mumkin? Demak, tabobatda shunday narsalar bor, ba'zida biz aqlimiz ham ba'zida bir qarashda qabul qilishi qiyin bo'ladi. Isitma vaqtida sovuq suv bilan davolashni aytdik. Uning sababi issiq urgan bo'lsa, oftob urgan bo'lsa foyda berar ekan. Demak, ba'zi kasalliklarda issiq vanna ham
balki teri poralarını açıp undan issiqlik çıkıp ketişiga organizmdagi zaharlı xiltlar çıkıp ketişiga yordam berar. Şu bilan bemor tuzalishiga imkoniyat bo'lar. Mana shu jihatlarning tabiiy tomonlarini ham o'ylab ko'rish kerak bo'lar ekan. Bemorga taom iste'mol qilishga va tovuq sho'rva ichishga imkoniyat berish kerak va aytganimizdek uloqning xom go'shtini iste'mol qilish turli xil parrandalardan bo'lgan ayniqsa mana jo'ja xo'roz yangi jo'ja xo'rozni demak arpali non bilan qo'shib pishloq va mak ya'ni bu lola qizg'aldoqlarning o'shaning boshchasi gulini boshchasi bilan aralashtirilgan taomlarni berish tavsiya etiladi deyilgan. Agar shundan keyin ham bemorning ahvoli og'irlashsa unda o'limni kuting deydi. Alloh bilguvchiroq deb yakunlaydi Imom Suyuti ushbu qismni kitoblarini. Demak, ular o'sha paytlarda bilgan va eng kor qiladigan narsalarni yozib aytib qolmoqdalar. Mana shu tovuq sho'rvalar, xom ichki bolasining go'shi, turli xil mana oq arpa non bilan aralashtirilgan tovuq sho'rva. Uzr, men shu yerda xato qilibman shekilli, jo'ja xo'roz deb bu yerda aynan jo'ja xo'roz aytilmagan ekan. Bu yerda o'shani nonga botirish nazarda tutilgan. O'sha oldin aytilganimiz aytilgandek tovuq sho'rva va xom uloqning go'shti. Va pishloq va mak deganimiz o'sha lola qizg'aldoqning boshchasi bular ham aytilgan. Demak bundan keyin ham bemor tuzalmasa demak dardi og'ir ekan va u o'limga borishi mumkin ekan. Hozirgi vaqtda endi biz bilamiz septik holatlarda kuchli antibiotika terapiya o'tkaziladi. Bu infeksiya genezini aniqlab unga sezgirlikni, chustvitelnost deydi, ma'lum bir antibiotikni sezgirligini aniqlab, eng kuchli ta'sir qiladiganini tanlab, demak, antibiotika terapiya o'tkaziladi hozirgi zamonaviy mana shu bakterial infeksiyalar tufayli kelib chiqadigan isitmani davolashda. Lekin shunday formulirovka bor zamonaviy tibbiyotda lixoratka neizvestnogo geneza deydi, sababi noaniq bo'lgan isitma. Endi unda shifokorlar sababini aniqlasha olmaydi. Zamonaviy usullar bilan ham a'zolarda bir aynan qaysi bir a'zoda yiringli jarayon kechayotganini topolmaganda sababsiz isitma qilayotganda barcha qo'llanilgan vositalar foyda bermaganda surunkali oylab kechayadigan isitmalarda bemor juda tinkasi qurib og'irroq holatga keladi. Va bu isitmani sababin aniqlanmas ekan davolash juda mushkul bo'ladi. Zamonaviy tibbiyot ham bunday holatda ojiz bo'ladi. Tabobatda esa o'sha nima sababdan, qaysi demak mizojdagi xiltning o'zgarishidan, qaysi qonga ta'sir qilingan isitmami, savdogami, safrogami, balg'amgami buni aniqlansa shunga mos ravishda bir shu yerda ko'rsatilgan yo'llar qilinsa inshaalloh bemor tuzaladi deymiz. Alloh taolo barchamizni ilmimizni ziyoda aylasin, foydali ilm olishlikni nasib aylasin. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohdan deymiz. G'oyibona ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.